dinimiz hamma sohada mu'tadil bo'lishga chaqirgandek, dunyoni deb oxiratni, oxiratni deb dunyoni tashlab qo'ymaslikka buyuradi. Shuning uchun musulmon kishi ikki dunyoni ham e'tiborga olib yashaydi va halol kasb izidan o'ziga hamda ahli oilasiga pokiza rizq izlaydi. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qildi, ummatan vasatan deya. Bizni vasati ummat qildi. Mu'tadil, haddidan oshib ketmaydi. Dinda ham dunyoda ham. Dinda haddan oshib bo'lsa, u xuddiki Rasululloh sallam bilmadi-yu, men bilaman bu amalni deganday bo'ladi. Dunyoda esa haddan oshib bo'lsa, unda oxiratda esdan chiqarib qo'yadi. Ana shu uchun yaxshi musulmon qaysi musulmon deyilsa, oxiratini deb dunyosini esdan chiqarib qo'ymaydi va dunyosini deb oxiratini esdan chiqarib qo'ymaydi. Halollik shariatimizda eng asosiy masallardan biri hisoblanadi. Zero har bir musulmon bajargan solih amallarining qabul bo'lishi, farzandlarining salohiyati, oilasining farovonligi aynan luqmasining halol, kasbi korning shariat ko'rsatmalariga muvofiq bo'lishligiga bog'liqdir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilar: "Ala kulli muslimin talabul halali wajibun." Halol rizq izlash har bir musulmon uchun vojibdir deb hadislarda halollikka da'vat qildilar. Islom dini halol mehnat qilish, kasbkor qilishni ulug'ladi va unga ajr savoblar va'da qildi. Qur'oni Karimning bir necha o'rnida halol kasb qilish ibodat bilan birga zikr qilingan. Jumladan, namoz ibodatini ado qilgandan keyin tarqalib, Alloh taolaning fazli halol rizq izlash haqida ham Qur'onda oyat kelgan. Mana masalan, Qur'onda va aqimus solata va atuz zakat keladi. Namoz o'qinglar, zakot beringlar. Bir necha joyda bir-biri bilan yonma-yon keladi. Bu ikkalasi farz amal ekanligini. Namoz qanday farz bo'lsa, zakot ham shunday farzligiga dalolat qiladi. Endi Qur'onning boshqa joylarida ibodat masalalari bilan bir qatorda halol tijorat yonma-yon keladi. Demak, ibodat ne qadar siz u bizga muhim bo'lsa, halol kasb ham, halol tijorat ham, halol luqma ham shu qadar muhimligiga bu dalolat qiladi. Mana aynan hozir siz u biz turgan soatlar, hozir siz u biz qiladigan ibodatimiz juma namozi Qur'onda farzligi bayon qilingan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-solati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah. Ey iymon keltirilganlar, agar juma namoziga azon aytilsa, ya'ni sizlarni jumaga chaqirsa, tezlashinglar, shoshilinglar ibodatga deydi. Va shu oyat tugagandan keyingi oyatda nima deydi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va idza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Sadaqallahu al-azim. Alloh nima deyapti? Namoz tugagach, ya'ni juma namoz tugagach yerda tarqalib Allohning fazli rizqidan istayveringiz, Allohni ko'p yod etingiz, shoyat shunda najot topsangiz deb Juma surasining 10-chi oyatida aytibdi. Qarang, juma namozini farz qildi. Juma namozdan keyin esa endi bemalol tarqalib rizq ro'zingizni teringlar, bola chaqalar uchun hayot kechiringlar degan mazmunda oyatni nozil qildi. Ba'zi bir ustozlarimiz aytadiki, agar bu kun dam olish kuni bo'lganda edi, Alloh taolo tarqaninglar demasdi, dam olinglar derdi. Ba'zilar o'ziga juman dam qilib oladi-yu, bayramdir. Biz uchun mana bayram. Mana shu joydan chiqib ketayotganimizdagi bayram nima? Hadisda ikki juma o'rtasidagi gunohlarimizni kechirilishi biz uchun bayram. Biz uchun bu yerga kelib, salomat bo'lib, tanamiz turib, peshonamizni sajdaga qo'yishimiz bu bayram. Endi bu bayram tugagandan keyin endi hayot yana davom etish kerak. Ana shu ma'noda Alloh taolo aytayaptiki, qachonki namoz ado qilingach, juma namozini o'qib bo'ldinglarmi? Yerda tarqalib Allohning fazlidan istanglar rizqidan. Iroq bin Malik radhiyallohu anhu juma namozini o'qib bo'lganlardan keyin shunaqadir ekanlar. Idza solla al-jum'a insarafa fa waqafa ala bab al-masjid fa qala: "Allohumma inni ajabtu da'watak wa sallaytu fariidatak wa intashartu kama amartani farzuqni min fadlik wa anta khayrul raziqin." Juma namozini o'qib bo'lgandan keyin masjid eshigini oldida to'xtab turib aytar ekanki, "Ey Allohim," men chiqar ekanlarda namoz o'qib bo'lgandan keyin duo qilar ekan, "Ey Allohim, sen aytdingki, juma namozga azon aytilsa, namozga kelinglar deding. Mana men keldim. Juma namozini o'qidim. Wa antashartu kama amartani. Endi namozdan keyin tarqalinglar deding. Mana chiqib tarqaldim. Farzuqni min fadlik. Endi o'z fazlingdan menga rizq bergin. Sen eng go'zal rizq beruvchi zotsan-ku," deb
duo qilib yana hayotda davom ettirar ekanlar.